Sariosiyo tumani Lutfkor mahallasi hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega bo'lgan 4R108B avtomobil yo'lining 3-kilometrida joriy yilning 4-iyun kuni sodir etilgan piyoda bilan bog'liq yo'l transport hodisasining muhokamasi uchun Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddilari va tuman mas'ullari voqea sodir bo'lgan joyga yetib kelib, ushbu holatning kelib chiqish sabablari hamda kelajakda yana shu kabi yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan muhokama bo'lib o'tdi. Yo'lning o'rtasida odam turgan ekan. Odamni turtib yubordim. Odamni piyodani qancha masofada ko'rdingiz? 10-15 metrda. 10-15 metrda? To'xtab turib, telefon chiqarib yurgan ekan. Ko'chada to'xtab telefon ko'rdim. Haydovchi guvohnomani qachon olgan? Haydovchilik malakasi necha yil bo'lgan? Yil bo'lmagan, 5-6 oy bo'lgan. Qachon olgansiz haydovchi guvohnomasini? Yanvarmi? Qachon, shu yilmi? Ha, shu yilmi. 50 yozilgan, dumalab, to'g'rimi? Qizil bo'ladi. Tezlik o'sha cheklang. Nima ma'no bunda o'sha? Sekirish 50 da o'tmaslik kerak. Eng yuqori tezlik? Ha, 50. 50 ta deyish kerak. Bilasizmi, ishonasan? Haydovchi guvohnomasini bejizga savol beraman, o'qib olgan bo'lsangiz, o'rgatiladi. Yo'l belgilari hammasini bilasizmi, tanishmi? Nima bo'yi tez adasiz? Kechki payt endi bilmadim da narsa. Kechki payt hech kim bilmaydi o'ylandi. Kechki payt demak tez edisi bo'ladi. Hech shoshilib o'tirdim, jonim azasi o'g'li dorni o'rgatdimda. Ikkita norasida go'dak butun umriga ota mehridan mosov bo'ldi. Nima deb deb qolgan bo'lardi o'sha. Siz jonim ko'rgan, zarar yetkazgan oilalarga kechirim so'raymiz. Nogiron ikki uni bor, farzandi bor. Nogiron guruhi pensiya oladi, guruhi. Nima ish qilardi ukangiz? Novvoyxonaga ishlaydi. Men 10 yarimga o'g'tam uydan sherga o'tdim. Borib telefonni o'rishib yozsam shu ahvol kelibdi. Mana shunday ahvol. Qonun nima doirasida shuni eshitib ko'raversin. Men nima deyman? Men bugun ukamni o'ldirdi. Ertaga kim bilan yana nima qiladi? Ikki nafar voyaga yetmagan bolalar o'z otasidan ayrildi. E'tiborsizlik va yetarlicha malakaga ega bo'lmagan haydovchi esa bugun javobgarlik kursida o'tiribdi. Ushbu holatni yo'llarda piyoda sifatida harakatlanish qoidalariga amal qilmaslik va malakaga ega bo'lmay rul boshqarishning bir-biri bilan bir nuqtada uchrashuv natijasi deyish mumkin. O'zingizni asrang.